Tongda xonalari bo'shdir mudom. Kech kelganda yo'l poylayman, ko'z tikaman. Hovlimizdan yuzlarini qidiraman. Kelganmi deb uylarga ham kiraman. Go'yo o'g'lim deydi boqib suratlari. Ko'z yoshlarim yuzlarimdan sidiraman. Esga solib qoshlarini, ko'zlarini, qulog'imga shivirlagan so'zlarini, do'ppilari, chaponlari uy to'rida. Nahot endi topolmayman o'zlarini. Rahmat. Oh uraman, oh uraman, oh uraman. Men otamni sog'ingandan oh uraman. Ko'chamizdan chollar o'tar qator qator, qo'lda asov, yuzlarida nurlar bor. Havas bilan boqib menga qilar alam. Otaginam joyi qabr tang ila tor. Nuroniylar choyxonaga jam bo'ladi. O'rtoqlarim otalari ham bo'ladi. G'arib boshim qayga uray yoronlarim. Nega bitta mening otam kam bo'ladi? Oh uraman, oh uraman, oh uraman. Men otamni sog'ingandan oh uraman.